Yo'l harakati qoidalariga e'tiborsizlik oxir-oqibat ko'ngilsiz hodisalarga, hatto yirik fojialarga olib kelishi mumkin. Kuni kecha shunday mudhish hodisa sodir bo'lgan. Avtomobil boshqaruvidagi oila boshlig'ining noto'g'ri harakati sabab uning onasi, turmush o'rtog'i va yana 3 nafar voyaga yetmagan farzandlari vafot etishdi. Muxbirimiz holatni atroflicha o'rgandi. Sho'rchi tumanidagi mazkur qo'riqlanmaydigan temir yo'l kesishmasi yaqinida ogohlantiruvchi svetofor, bundan tashqari zarur yo'l belgilari mavjud. Temir yo'l kesishmasiga yaqinlashgan avtomashina haydovchisi esa ularni ko'rmasligi ehtimoldan uzoq. Ammo shunday bo'lsa-da ushbu videoda aks etganidek, joriy yilning 31-yanvar kuni tungi soat 20:29 da Gentra rusumli avtomobil yo'l belgilari ishorasiga amal qilmay harakatni davom ettirgan va oqibatda yo'lovchi poyezdi bilan halokatli to'qnashuv sodir bo'lgan. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mas'ul xodimlari o'sha hodisa sodir etilgan joyda borib o'rganganda ushbu holat kuni kecha soat tungi 21:00 lar chamasida 4R105 avtomobil yo'lining 94-kilometri, ya'ni Sho'rchi Elbayon bekatlar oralig'ining 7-piketida qo'riqlanmaydigan temir yo'l kesishmasida sodir bo'lyapti. Hududda yo'l belgilari o'rnatilgan. 2-5 yo'l belgisi, bundan tashqari o'sha transport vositalarining temir yo'l kesishmalarida o'tishini xavfsizligini ta'minlovchi svetofor moslamasi, unda ovozli ishoralar bilan, ya'ni qizil chiroq yonganda o'sha yaqinlashib kelayotgan poyezd haqida xabar beruvchi ovozli ishoralar bilan ishchi holatda ekanligi aniqlandi. Shunda bo'lishiga qaramasdan 1989-yilda tug'ilgan haydovchi tomonidan boshqarilib kelayotgan transport vositasini temir yo'l kesishmasida o'zining xavfsizligini ta'minlamagan holda taqiqlovchi ishorada harakatlanishi natijasida Toshkent Sariosiyo yo'nalishida harakatlanib kelayotgan yo'lovchi poyezdi bilan to'qnashuv sodir etilyapti. Yo'l transport hodisasi natijasida transport vositasining haydovchisining onasi, 65 yoshli onasi, 30 yoshli ayoli, bundan tashqari 12 yoshli, 3 yoshli qizlari, jami 5 nafar transport vositasi salonida bo'lgan yaqin qarindoshlari voqea joyida vafot etyapti. Yo'l transport hodisasidan so'ng haydovchi va uning 2014-yilda tug'ilgan o'g'li og'ir tan jarohatlari bilan tuman shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limiga yotqizilyapti. Hozirda holat yuzasidan Sho'rchi tumani ichki ishlar bo'limi tergov guruhi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ayni paytda Gentra haydovchisi 35 yoshli BN va uning o'g'li turli tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Umid qilamizki, haydovchi va uning o'g'li tuzalib oyoqqa turadilar. Ammo ularning oilasidagi judolikkacha malham bormikan? Albatta, har bir yo'l harakati ishtirokchisi e'tiborsizlikning mana shu singari oqibatlarini unutmasligi zarur. Shundagina u o'zi va atrofidagilarning hayoti va salomatligini xatarga qo'ymaydi.